bitta katta sir bor o'sha sirni agar tushunib siz g'alaba qozonsangiz siz umringizni oxirigacha xudo xohlasa baxtli bo'lasiz siz umringizni oxirigacha boy bo'lasiz omadli bo'lasiz umringizni oxirigacha o'sha sizni orqangizdan quvishadi endi bu sirni man hozir bitta hikoyadan keyin aytib beraman kunlardan birida bir kambag'al bola bo'lgan ekan juda judayam kambag'al qashshoq ota onasi yo'q yetim bola bo'lgan ekan yigit kishi yoshi shu yigirma ikki yigirma uch yoshda yigirma besh bo'lsi maksimum shu atrofda bo'lgan ekan u bola haddan tashqari podshohni qizini malikani yaxshi ko'rib qolgan ekan shunchalik devona <imitation> devonayu oshiq bo'lib qolgan ekanki o'zini yuqotadigan darajada oshiq bo'lib qolgan ekan yaxshi ko'rib qolgan ekan va o'ziga maqsad qo'ygan ekan Men ana shu qizga erishaman Men shu qiz meniki bo'ladi deb maqsad qo'ygan ekan niyat qilgan ekan Ana uni eshitgan atrofidagi oshna og'aynilari tanishlari ustidan kulgan ekan "Ey, sen telbamisan sen bu haqiqatdan bu telba bo'lib qolibdi bu jinni bo'lib qolibdi Sen kimsan podshohni qizi kim Sen kim bolding u u kim Sen kallang joydan, aqling joydanmi? ramkani ichiga kir bu bola chiqmoqchi ramkadan tashqariga ramkani ichiga kir deb kirgizib qo'yishmoqchi boshqalar u harakat qilgan ekan endi podshohni qizi unga yaqinlashib bo'lmaydi u ko'rish bir amr mahol chunki shohni qizi u lekin bu bola shu kundan kunga o'sha xayol uni badanini ongini o'sha qalbini olib ekan kundan kunga va tanishlari buni bu ahvolga ge, tushib qolganini ko'rib maslahat berishibdi do'stim san shu qizga erishmoqchimisan sanga bitta maslahat beramiz o'shani qilsang erishasan bo'ldi hamma narsaga tayyorman demak şunak, shunaqa shunaqa joyga borasan bir inson bor bir avliyo bor o'sha insonni oldiga borib maslahat so'raysan senga maslahat beradi va xudo xohlasa erishasan o'sha maqsadingga e bo'ldi hamma narsaga tayyorman debida yo'l olibdi ancha yuribdi o'sha insonni topibdi hazrat shunaqa muammo bilan keldimki man podshohi olamni qizlarini yaxshi ko'rib qoldim sevib qoldim telba bo'ldim o'shanga nima qilib bo'lsa ham erishishim kerak manga yo'l ko'rsating degan ekan haligi hazrat aytgan ekanlar agar san oshiq bo'lgan bo'lsang sanga bitta yo'l bor o'shani bajarsang erishasan degan ekanlar nima ekan desa bir tog'ni ko'ryapsanmi uzoqda bir tog' bor ekan o'sha tog'ni cho'qqisida bir g'orlikni topasan bir g'or joyni topasan hop o'sha iloji boricha odamni oyog'i yetmagan cho'qqiga teparoqqa chiqasan bo'ldi chiqaman mayli o'sha yoqqa chiqasanda qirq kun o'tirasanda faqat subhanalloh alhamdulillah allohu akbar la ilaha illalloh bu mana shu to'rtta so'zni aytasan astag'firullohni ham qo'shib qo'yasan beshta mana beshta oddiy zikr so'zlar mana shu narsani ertalabdan kechgacha tinimsiz aytasan zikr qilasan bo'ldimi debdi bo'ldi qirq kundan keyin bo'ldimi shu malika maniki bo'ladimi xudo xohlasa saniki bo'ladi ya bo'ldi debdida раз kiyimlarini olibdida togqa qarab yuribdi togqa chiqibdi o'sha odam yurmagan joyiga zo'rg'a <laughs> amallab qiyinchilik va mashaqqatlar bilan qarang maqsadi qanchalik ulug'ki uni hech narsa to'xtatmayapti u tog'larga ham chiqib ketyapti ko'ryapsizmi to qiyinchiliklar yo hayvonlar ayiqlar u tulkilar hammasidan bosib daraxtzorlar o'rmonu okeanlar hammasidan o'tib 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 o'sha toqqa chiqibdi togqa ham zo'rg'a o'sha odam odam bormagan joyda u o'sha joyga chiqibdi togni uchiga o'sha bir g'or topdi va boshlabdi zikr qilishdi oradan yetti kun o'tibdi ikki hafta o'tibdi yigirma kun o'tibdi shoh bemor bo'lib qolibdi shohni shunaqa mazasi qochib qolgan ekanki nima qilishni bilmabdi hamma dunyoni eng kuchli tabiblarini olib kelinglar debdi vazirlar dunyoni eng kuchli tabiblarini olib kelishgan ekan ular yordam berisha berishaolmapdi boshqa kuchli tabiblarni olib kelinglar shayxlarni olib kelinglar imomlarni olib kelinglar qozilarni olib kelinglar hammasi kelib har xil maslahat berib berib birontasi o'shaa oradan bir oylar o'tgandan keyin xalqni orasida уже mish mish yurishni boshlabdi e tog'da qanaqadir inson bor o'sha inson anchadan beri o'sha g'ordan chiqmayapti endi baribir o'sha qishloqlardan yurib o'tganda o'sha kimsan qayerga ketyapsan